Yurtimiz qadimdan ne-ne büyük allomayu olimlar, büyük kashfiyotchi ixtirochilarga beshik bo'lmagan deysiz. Al-Beruniy, Al-Farobi, Al-Xorazmiy. Aslida bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Ular tomonidan yaratilgan ixtirolar hanuzgacha insoniyatga xizmat qilib kelmoqda. Ana shunday buyuk ajdodlarimizning munosib vorisi sifatida Jizzaxlik avtomobilsoz muhandis Muhammad Olimjonovni ham aytishimiz mumkin. U yaqinlari va shogirdlari bilan birga g'aroyib shaharbob mitta avtomobilni yaratdi. Bu haqda navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Jizzaxning Qasoblik mahallasida Muhammadjon Olimov boshchiligidagi avtomobilsoz ustalarni ko'pchilik yaxshi tanishadi. Qahramonimiz Muhammadjon aka yoshligidan texnikalarga bo'lgan katta qiziqishi sababli nafaqat bugun o'z ishining ustasi bo'ldi, balki transport ishlab chiqarishda ko'plab ixtirolar yaratmoqda. Mana bu siz ko'rib turgan shaharbob mitti transport vositasi avtomobilsoz muhandis Muhammadjon akaning oilaviy korxonasi mahsulotidir. Xo'sh, mitti transport qanday afzalliklarga ega? Ushbu mitti shaharbob avtomobilning yana bir qulayligi imkoniyati cheklangan insonlarning ham mushkulini oson qilishi mumkin. Hozirgi men yangi ixtiro mitti avtomobil qulayligi bormi yo'qmi? Ha, qulayligi bor. Kim avtomatik ekan korobka. Bunday ixcham va mitti avtomobilda siz bemalol ro'zg'or qilish uchun bozor va do'konlarga borishingiz mumkin. Agar sizning ro'zg'oringiz kichikroq bo'lsa, mashina yuk xonasida joy mana shunday ortib qolishi mumkin. Tomoshabinda ko'plab qulayliklarga ega mitti avtomobilni ommalashtirishga nima to'sqinlik qilmoqda? Bu ixtiro hech kimda qiziqish uyg'otmadimi? Va yoxud xorijiy hamkorlik qiluvchilar yo'qmi degan savol tug'iladi. Biz buni o'zimizda oddiy oilaviy korxonada yaratishga erishdik. Bu bilan biz oddiygina kichkina korxonalarda ham shunday natijaga erishsa bo'ladi degan maqsadda yaratib nima qildik. Biz hatto mana chet ellik investorlarni ham olib keldik. Ular 50 million dollar miqdorida tikishmoqchi bo'lishdi. 1.5% kredit beraylik sizga. 5 yilgacha bir so'm ham to'lamaysiz. 3 yil ishlab chiqarishingizga, zavodini qurishingizga, 2 yil marketini rivojlantirishga, savdo sotig'i reklama jarayoni nimasini muhlat beramiz 5 yilgacha. Bir so'm ham nima talab qilmaymiz, olmaymiz. 5 yildan keyin marhamat, boyagi 1.5% kreditimizni to'lashni boshlaysiz. Shuni olmoqchi bo'lyapsizmi? Shuni olmoqchi bo'luvdik. Ular endi davlat kafolat bersa, haqiqatdan siz ishlab chiqarishingizga biz ajratamiz. Masalan, o'rtaga qo'yishdi. Biz kafolat to'g'risida murojaat qildik ko'p joylarga. U juda murakkab masala ekan. Bundan tashqari muhandis ixtirochi Muhammadjon akaning bir qancha xalq xo'jaligida odamlarning og'rini yengil qilishga ko'maklashadigan loyihalari, ixtirolari ham borki, ularning o'zi alohida mavzu bo'ladi. Ishonamizki, shaharbob mitti avtomobilga tegishli vazirlik va idoralarning mas'ullari befarq bo'lishmaydi. Ajabmas, yaqin kelajakda yana bir O'zbekistonda ishlab chiqarilgan belgisi ostida milliy mahsulotimiz eksportga yo'naltirilsa.